Oydinoy yana bitta har bitta liderga qiladigan e'tiborlari, sovg'alar, bu eng zo'r sovg'alardan bittasi. Sababi bizani biznesimizni sayohat bilan bog'liq. Коралловый rang, mana endi choyga коралловый rang bo'lgan. Qaranglar. Ko'rmadim hali. Qaranglar, qanaqa zo'r. Norvegiyaga mos, chunki poyezdga yurishga oson. Qizil poyezdda коралловый, qizil poyezdga коралловый chamadonlar bilan chiqamiz. Bular Norvegiyaga birinchi qadam qo'ydilar. Inkluzivga Oydin, bitta ko'rsatib bering. birinchi qadam qo'ydilar. Mana. Oydinoy, bular sponsorlarning подарка lari. Pulinglar ko'p bo'lsin. Harakat qilinglar sizlar ham. Bundan tashqari oylik bonuslar olganlar. Oylik. Hozir o'zlari aytib beradi, necha pul olganlari, necha pul chiqqanini o'zlari aytib beradi. Assalomu alaykum, hurmatli Zebo opam, Oyna ustoz, Nilufar opamjon.